shuni hammasini inobatga olib qashqadaryo viloyati hokimining birinchi o'rinbosari bo'tayev soliq boshqarmasi boshlig'i bozorov markaziy bank rahbari rajabov navoiy viloyati hokimining birinchi o'rinbosari hasanov markaziy bank rahbari saidov va soliq boshqarma boshlig'ining birinchi o'rinbosari muhammadiyev lavozimdan ozod etilsin qashqadaryo viloyati hokimi mirzayev viloyat prokurori tojiyev ichki ishlar boshqarmasi sotivoldiyevga tursunov navoiy viloyati va viloyat prokurori ahmedovga hayfsan beriladi agar uch oyda mana shu rahbarlar vaziyatni keskin o'rganmasa hammasini ishdan olaman navoiy viloyati ichki ishlar boshlig'i tosbayev va soliq rahbari botir aliyevlar lavozimiga joriy yil mart oyida tayinlangani inobatga olib ularga uch oy sinov muddati ushbu yangi rahbarlar ham natija ko'rsatmasa ishdan ketadi